Xo'p, endi agar er kishi xotinini hayzni oxirgi kunida talab qilsa, shunga xotin muvofiq bo'lish kerakmi? Ya'ni hali g'usl qilgan yo'q ayol. Hayzin tugadi deyapti. Bo'ldi, g'usl birdan g'usl qilasan deb to'shakka yotishga talab qilsa, ayol eriga tortqilish kerakmi deyapti. Mana bu savolni mana Musaym rahimallohga berilganda aytgan ekanlar, bu savol dalilki ayol dinini bilayotganligiga deyapti. Agar demak uni agar odati bo'lsa, ya'ni hayzi, eri unga jimo qilishi joiz emas. Bu ma'lum. Oyatda Alloh taolo chetlaninglar dedi. Toza bo'lguncha. Toza bo'lgandan keyin tozalansa kiyilinglar degan. Ikki narsa bor demak bizda. Hayzdan toza bo'lish bor, keyin tozalanish bor. Hayzdan toza bo'ldi degani eri unga qo'shilaveradi degani emas. Nima qilish kerak? Tozalanish kerak. Ya'ni g'usl qilish kerak. Fatvoning xulosasi shu. Chunki shuning uchun ham oyatda hatta yathurna deydi-da, keyin faiza tatoharna deydi. Demak, ikki xilda u toza bo'lish. Nima degani buni ma'nosi? Birinchisi hayzdan toza bo'lsa, keyin hayzdan toza bo'lgandan keyin poklanib g'usl qilsa, keyin tegnaveringlar. Alloh sizlarga buyurgan tomondan deydi. Demak, mana ikkita ish bor. Mana shu ishni qilsa, keyin halol bo'ladi. Va shunga binoan ayol kishi eridan bunda bosh tortish kerak deyapti. Uni talab qilsa. Va unga xilof qilish kerak, muvofiq kelmasligi kerak talabiga. Chunki bu harom, harom narsada hech qanaqa xoliqqa osiy bo'lib maxluqqa itoat qilinmaydi. Ammo er xotindan istintoni talab qilsa, agarchi unda uzr bo'lsa ham, jimodan boshqa narsani talab qilsa hech qisi yo'q. Ya'ni uzrli vaqtda ham istinto degani erkak foydalanmoqchi bo'lyapti xotinidan. Boshqa tomondan. Zarar yo'q. Avratdan tashqari joydan foydalanmoqchi masalan. Bunda zarar yo'q deyapman. Faqat inzol bo'lsa g'usl qilish kerak bo'ladi. Erkak odam bo'lsa u ham g'usl lozim emas. Xo'p, qolgan qismi buni biz fatvoga tegishligi emas. Xo'p, maqsad qisqasi mana ikkita ish bor, shu bilan mavzuni bugun yakunlaymiz. Yani, hayzdan tozalanish bor, hayzdan tozalangandan keyin nima? G'usl qilish bor. Buni ikkalasini qilgandan keyin eriga halol bo'ladi.